ko'chmas <cuch> mulk sohasi dunyoning eng daromadli sohalaridan biri hisoblanadi va men anchadan beri orzu qilib yurgan ishda işte, o'zimni e, sinab ko'rish uchun mahkam bel bog'lab boshladim lekin u men kutgunchalik chiqmadi hali ishni boshlashdan turib tugatishimga ya'ni ishdan ketishimga ge, to'g'ri keldi hozir men sizlar bilan buning e, sabablari o'zim uchun olgan ikkita eng zo'r insight bilan bo'lishaman qani unda boshladik assalomu alaykum do'stlar kichkinagina tanaffusdan keyin men sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan xursandman oldingi videolarimda aytganimdek imtihonga topshirdik va endi javobini oktyabr oy oxirlariga kutamiz xudo xohlasa chiqishini Xo'p, birinchi bo'lib ko'chmas mulk sohasi haqida ozgina bir ma'lumot berib o'tib ketaman ko'chmas mulk bu yer va undagi binolar hisoblanadi ya'ni bu binolarga noturar joy yoki turar joy bo'lishi mumkin bunga o'zingiz yashab turgan atrofda ham guvoh bo'lishingiz mumkin har xil joyda yangi yangi binolar yangi katta savdo binolari yoki katta miqyosdagi turar joy binolari qad ko'tarmoqda va men bunga anchadan beri qiziqib kelardim aynan nima sabab bo'lganini bilmayman lekin xuddi yoshligimdan beri bu soha qiziqib kelgandek menda taassurot bor va bu sohadagi agent bo'lib ya'ni savdo ofisida menejerlik lavozimida bir qiziqib yurgandim va sentyabr oyining boshlarida bitta qurilish kompaniyasining e'lonini ko'rib qoldim ularda savdo bo'yicha menejer qidirayotgan ekan va shu bilan ular bilan aloqaga chiqdim adashmasam bu sentyabr oyining birinchi haftalarida bo'lgan voqea va shu bilan imtihondan ikki kun oldin ya'ni sakkizinchi sentyabr kuniga intervyu bo'lishiga kelishdik ularni ofisi chilonzorda joylashgan ekan va chilonzor intervyuga bordim va intervyudan savol javob bo'ldi va shu bilan imtihonni tugatib ular bilan aloqaga chiqishimni va shu orqali qachondan ish boshlashni suhbatlashishga kelishdik va shu bilan imtihonni topshirdim to'qqizinchi hamda o'ninchi sentyabr kunlari va juma kuni kechki payt ular bilan aloqaga chiqdim va shu bilan dushanba kuni ya'ni o'n uchinchi sentyabr kuni ishga chiqib ishni boshlashga kelishdik shu bilan birinchi kun ishga bordim xayolimda har xil tasavvurlar chunki anchadan beri bunga qiziqib kelaman o'zimni sinab ko'rgim keldi va ikki yil davomida logistikada ishlaganmiz unda ham mijozlar bilan telefon orqali aloqa qilganmiz ularning ehtiyojlarini bilib unga servis ularga xizmatimizni taklif qilganmiz va bunda ham shunga yaqinroq deb o'yladim eng asosiy maqsadlarimdan biri bo'lgani bu mijozlarning talabidagi va ehtiyojidagi uyni topishga ozgina bo'lsada o'zimni hissamni qo'shish edi yaxshi tasavvur bilan soat ertalab to'qqizlarda ishga bordim shu bilan ishi muhiti bilan tanishdim va ishni o'rganishni boshladim boshida kelishgandikki o'zimni sinab ko'rib ya'ni ish yoqsa agar to'g'ri kelsa davom ettiramiz agar to'g'ri kelmasa o'sha joyda to'xtatish kelishdik va men qiziqib ishni boshlab yubordik u yerda ham taxminan bir besh olti kishi savdo bo'yicha menejerlar bor edi ular ham o'zlarining mijozlari bilan bir xil payt telefon orqali telefon orqali ularni ofisga chaqirsa va ofisda ham gaplashib o'zini ishini qilayotganda men ularni ishiga qarab o'rgana boshladim qanday ishlashadi ular va qay tariqa ular mijozlar bilan aloqaga qilishadi va birinchi kun shu bilan o'tdi va men ham ulardan iloji boricha ko'proq turar joy majmuasi bo'yicha ma'lumot ola boshladim qanday qurilgan qayerda qurilyapti qanday qulayliklari bor yashovchilar uchun va nimasi bilan qolgan atrofdagi qurilish obyektlaridan farq qilib turadi ya'ni iloji boricha ko'proq bilib oldim ya'ni siz o'zingiz sotayotgan narsangiz haqida ko'proq ya'ni to'liq ma'lumotga ega bo'lsangiz mijozingizga uh, ularning talabidan ularning xohishidan kelib chiqib bemalol tushuntirish va kengroq ma'lumot bera olasiz agar o'zingiz sotayotgan narsani bilmasangiz mm, bilmadim buni sotish deydimi yoki boshqa narsa xo'p shunday bo'ldi ham va dushanba kuni ish tugadi soat uh, yettilarda tugatib uyga qaytdim uh, birinchi kuni birinchi kungi taassurotim unchalik ham yoqmadi Iı, ya'ni nima bo'ldi sabab balki men u yerdan ko'proq narsa kutgandirman bu pulga taalluqli joyi yo'q ya'ni ishlashimdan oldin ham u yerda pul uchun bormagandim ya'ni um, pul asosiy maqsad emas edi va asosiy maqsad boya aytganimdek mijozlarga yordam berish ularga ko'proq muloqot qilib ularning ehtiyojidagi va talabidagi uylarni taklif qilish edi negadir menga muhit qanaqadir men kutgandek bo'lmadi Uh, u yerda ularni hech qanday ayblash niyatim yo'q xuddi buni qanday tasvirlashimiz mumkin uh, magnitdagi plyus bilan minusni bir biriga yaqinlashtirsangiz qancha o'zidan uzoqlashadi xuddi shunday ya'ni bu gapim bilan aytmoqchimanki u yerdagi muhit menga to'g'ri kelmadi ya'ni men xohlagan va men kutgandek bo'lmadi man umuman boshqacha tasavvur qilgan ekanman va ikkinchi ham chiqdim boshida qiyinchilik bo'ladi dedim va chunki hamma joyda qiyinchilik bo'ladi hech qayerda osonlik bilan o'z maqsadingizga erishmaysiz buni bilardim va ikkinchi kuni ham ishga chiqdim va o'sha şey, ertalab soat to'qqizda to'qqizdan yettigacha abedgacha yana ko'proq yana o'rgandim yonimdagi boshqa menejerlar bilan suhbatlashib ulardan sir asrorlarni o'rgana boshladim va abedga borib qandaydir o'zimda ichingizdan o'tadiyu shunaqa narsa bo'ldiki bu manga emas ekan u yerda men aqlan aqlan mehnat qilmadim manga ko'proq aqlan mehnat ya'ni o'zimni kreativligimni ko'proq ishlatish yoqadi u yerda esa hamma joyda har tarafga qarasangiz borderlar ya'ni har tarafga qarasangiz limit bor edi ya'ni siz mana shu limitdan chiqib ketmasligingiz kerak mana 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 shu chegaradan chiqmasligingiz kerak hamma e, tomondan menga chegara qo'yib boshlandi kimdan buni so'rasam e, menga chegara qo'yildi bunaqa bunaqa men unaqa narsaga o'rganmaganman chegara bilan o'sha e, logistikada ham uyimda o'tirib ishlaganman va erkinlikda o'zimni xohlagandek bu xohlagandek deganda qanaqa xohlagancha mijoz bilan o'zimni kreativligimni o'zimni aqlimni va o'sha yerdagi uning e, xohishiga qarab ko'proq gaplashganman hech kim menga mana bu gapni gapirasan bu gapni gapirasan va bu gapni gapirmaysan degan narsa qo'ymagan menga ya'ni chegara qo'ymagan xuddi topikka kirib qolasiz unaqa vaziyat bo'lmagan a u yerda umuman boshqa narsa ko'rdim ya'ni logistikada ishlagan paytim bilan u yerdagini solishtirdim e, muhitini u yerda umuman unaqa bo'lmadi ya'ni o'sha aytganimdek u yerda ko'proq chegaralar qo'yilganligi uchun men u yerda siqilib qoldim har kuni narsa o'qirdim yoki kitob o'qirdim kamida va o'qishimdagi imtihonlarga tayyorgarlik bo'yicha kitoblar yoki ya'ni har kuni nimadir o'rganib turardim u yerda ikki kun ishlab hayotimda shunaqangi o'zimni his qildimki xuddi gul so'lib qoladiyu qanaqadir shunaqa o'zimni his qildim balki sababi kun davomida biron bir narsa mutolaa qilmaganligim uchundir birinchi kuni kechki payt keldim qanaqadir ma'noda charchab keldim va hech narsa o'qimadim shu bilan ikkinchi e, kun tugadi va uydagilar bilan ham o'z fikrimni ulashdim qanday ish qilsam ham iloji boricha harakat qilaman har doim ota onam bilan maslahatlashib ularni ham fikrini bilib ko'rishga va meni boshlagan ishimga qanday qaraydi ularni fikrini e, bilishga harakat qilaman va shunda ham kechki payt kelib maslahatlashdik man aytishim bilan dadam bittada aytdiki bilgandim dedi bilmadim balki buni umumiy birinchi kundagi ko'rinishim orqali ya'ni har doim so'raydi biron bir yangi ish boshlasam gaplashganimizda bitta savol berib mening umumiy muhitimni umumiy darajamni bilib oladi bitta savol berib o'zi birinchi kuni ham savol berganda yaxshi javob bermagandim ya'ni ko'ngildan chiqib bir xursand bo'lib javob berasiz unaqa bo'lmaganda dadam aytdiki birinchi kuniyoq sezgandim dedi va shu bilan ular ham qarshilik qilishmadi shu paytgacha xohishimga va fikrimga hech qachon qarshilik ko'rsatmagan va biron bir narsada o'zimni sinab ko'rmoqchi bo'lsam har doim qo'llab quvvatlagan bu safar ham shunaqa qilgandi lekin kutganimdek bo'lmagani uchun ish bundan ketishga qaror qildim u jamoaga ham rahmat ikki kun davomida men bilan birga bo'lib qo'lidan kelgancha yangi narsalarni o'rgatishga harakat qildi endi bo'lsa men o'zim uchun eng en katta bo'lgan ikkita insight oldim har doim eshitib kelganmizki ya'ni o'zing xohishingdagi ish qil o'zingga yoqqan ish qil o'zingni o'zingga yoqqan ish qilsang maqsadingga erishish oson bo'ladi yoki o'sha sohada yaxshi mutaxassis bo'lib yetishing oson bo'ladi chunki o'zingga yoqqan ish va shu bilan e, boya aytganimdek bu sohaga anchadan beri qiziqib kelaman qachonligini aniq bilmayman lekin hayolimda yoshligimdan shu sohaga qiziqadigandikman ki shu sohani bir ichiga kirish e, har doim niyatim bo'lgan bir shu sohada ham o'zimni sinab ko'rish va shuni amalga oshirdim ya'ni shu joyida to'xtadi o'sha şey, niyatim amalga oshdi va o'sha joyda ichimda har doim o'ylab yurgan narsa yechimini topdi endi buyog'iga ya'ni bildimki o'sha şey, hozir o'qiyotgan sss bo'yicha yanada ko'proq kuch berib o'qishimni davom ettirishimni va bilim olishdan to'xtamaslikni yanada bir turtki bo'ldi desam adashmayman agar siz ham biron şey bir narsaga qiziqsangiz o'sha sohada qachondir bir o'sha sohada bir o'zingizni sinab ko'ring chunki kelajakda o'ttiz qirqqa kirganingizda u sohaga boshqa kirish imkoniyati bo'lmasa siz bir umr sizda qandaydir afsuslanish yoki xayolingizda butun umrga qolib ketishi mumkin mana shu sohaga kirganimda bundanda ko'proq narsaga erishardim yoki bu sohaga kirganimda ko'proq o'zimni omadli his qilardim degan o'y hayollar bo'lmaydi va ikkinchi o'zim uchun olgan insaytimdan bu hech qachon bilim olishdan to'xtamaslik bu yana bir bor turtki bo'ldi ya'ni o'sha aytganimdek şey ikki kun ishlab xuddi so'ligan gulga o'xshab o'zimni shunaqangi bir depressiyada de, his qila boshladim bilmadim qanaqa vaziyat buni so'z orqali ifoda etib bera berolmasligim mumkin lekin o'sha şey ikki kun davomida xayolim xuddi kelajagim qorong'u bo'lib boshladi shu bu videodan umumiy xulosa qiladigan bo'lsak birinchisi bu qiziqqan sohangizga bir hech bo'lmasa oldin shug'ullanmagan bo'lsangiz bir kirib ko'ring o'sha soha rostdan ham siz kutgandekmi o'sha soha bilan o'zingizni kelajagingizni qurishingiz mumkinmi mumkin emasmi eng kamida mana shu savolga javob ber javob olishingiz mumkin va siz uchun yana bir muammo yechildi va ikkinchisi bu hech qachon bilim olishdan to'xtamang xuddi sportchi zalga borib mushaklariga ishlab ularni kuchaytirgandek va siz ham miyangizni hech qachon charxlashdan to'xtamang kuniga hech bo'lmasa yarim soat bir soat kitob mutolaa qilsangiz o'sha miyangizni yanada kuchaytirib charxlab ilmli bo'lishingizga imkoniyat yaratadi va kelajagingizga foyda ajratgan vaqtingiz uchun rahmat shu video orqali o'zingiz uchun nimadir ola oldingiz deb o'ylayman va keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling